Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan Nexia avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz 2014-yil, 250 ming yurgan ekan. Avtomobilimizni, xullas, motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6 Donis, подрамник lari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. Balonlariga kelsak, balonlarimiz almashadigan holatda ekan. Xullas, balonlarimiz, akalar, yaxshi ham emas, yomon ham emas, xullas, o'rtacha holatda. И linoning yo'q, коврик lari, чехол lari, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana avtomobilimizni bu yoqdan bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Xullas, mashinani mana orqadan bir qator видуха si. Bilasizlar, akalar, men hozir bagajni ochsa, sekin bagaj holatlarini ham, akalar, ko'rsatib o'tib ketamiz. Temir metan aka, temir metan. Xullas, mana bagajimiz, mana choklari, xullas, шумка bo'lgan ekan, akalar. Запаска ballon, домкрат, ключ, xullas, hammasi bor. Aka, motor ходовой lari qanaqa? Yaxshi, aka. Расход yo'q a? Yo'q. Motor расход yo'q, ходовой da ishchi? Ходовой da ham ish yo'q. Ходовой da ham, akalar, ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi bu? Andijon. Shaharda, akalar, mashinasi. Краска kaltaklari? Yo'q, top toza. Краска si toza, bemalol olib borib, ko'rsatib, tekshirib olishaveradi. Даже, akalar, minchagini пятно si ham yo'q ekan даже boru. Narxichi, aka, buni? Aka, bo'ladigani 5000. Bo'lishi 5000, kami yo'q. Вообще. Umuman kami yo'q ekan. Kamini so'raganlarga 5,5. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi, aka? Bo'ldi, aka. Qancha qilishdi? 4800ga berdim. 4800ga berilmadi, уже borib qolibdi уже, xudo xohlasa. Variant barter, bank? Bank chiqaveradi, bank. Bank qilib olishsa bo'laveradi variantga. Puli bor, chiqaveradi bank. 2000 puli boriga variantga chiqmaydi. Yo'q. Barterichi? Barter kelishamiz, telefon qilishamiz. Telefon nomeringiz? 88lik. 88lik. 411. 411. 4151. 4151 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 2. Mashinamiz 2013 ga 14 ekan, 160 ming yurgan. Avtomobilimizni, xullas, motor qismiga kelsak, motorimiz 1.6 Donis. Подрамник lari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. И balonlarga kelsak, balonlarimiz, akalar, o'rtacha holatda ekan. Avtomobilimiz salon uni, xullas, ko'ryapsizlar, salafalar taqib, xullas, yurgani ham, akalar, 160 ming, простой varianti. Mana bu yog'ini ham ko'rishlar mumkin. Xullas, 160 ming yurgani bilan uruni meti boshqa bo'lib ketmagan. И xullas, gazlarigacha, akalar, bor ekan. Bemalol ko'rib, qozonlarni ham ko'ryapsizlar, запаска ballonlari даже tushmaganmi yo'q, o'zinglar bir qator ko'rasizlar. Mashinani bir qator orqadan, akalar, ko'rinishi. Motor ходовой четкий, motor расход yo'q, ходовой da ishi yo'q. Xullas, mashinani umuman ishi yo'q ekan. Kamchiligi bitta shofyori, akalar, olib faqat minasizlar. Краска sini ham toza ekan, краска lari ham toza ekan. Narxi 5,5 ming kami bor a, 5,5 ming, akalar, kami bor ekan. Variant barter, bank yo'llarichi, aka? Kelishaveramiz. Variantga bermaymiz. Bankka olaveradi. Barteri ham bor a? Yo'q. Barteri yo'q. Ular bank qilib olsanglar bo'laverar ekan, variantga chiqmas ekan. Telefon nomerlari 93lik 785 0047 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Mashinamiz, xullas, краска lari toza, 2013 ga 14, 160 ming yurgan, narxi 5,5 ming kami bor. O'zinglar ko'rib turibsizlar. Yarim puli bo'lsa, bankka chiqsa bo'laveradi. Yarim puliga bank qilib olsa bo'ladi. Savdosi ham bo'ldimi o'zi? Ha, berishyapti. Qancha qilishdi? Beryapti. So'rab so'rab ketishyapti. Telefon Ushlab manaqa degan. Telefon nomerlarini, akalar, qo'yib ketdik. Telefon qilib o'zinglar gaplashib, kelishib olaverasiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi Nexia 2. Mashinamiz 2014-yil, 125 ming yurgan ekan. Xullas, avtomobilimiz motor qismiga kelsak, motor holatlari, xullas, ko'ryapsizlar, Sonis. Подрамник, choklari, усилитель lar, gazlari bor. Balonlariga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz, xullas, yaxshi holatda ekan, yangi holatda. И saloni linoni yo'q, коврик lari, чехол lari, akalar, mana salon holatlari. Endi quyosh tushayotgani uchun nima qilayotgan bo'lishi mumkin. Форсировка qilamayotgan bo'lishi mumkin. Shuni hisobiga, akalar, to'g'ri tushunamiz endi. Haligi iloji boricha endi havo ko'ryapsizlar, quyosh. Akamiz aytish bo'yicha, xullas, запаска lar даже tushmagan ekan, 125 000 yurgan 2014-yildagi Nexia ikkimiz, mana ko'rishlar mumkin. Запаска balonlar ham haqiqatdan ham yangi turibdi, akalar, qozonlari ham butun. Endi bir qator ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Biz ham haligi ko'zimiz ko'rgan narsani, akalar, aytib o'tib ketyapmiz. Aka, motor ходовой lari четко bo'lsa kerak a, yurgani ham 125 000 ekan, 14-yil deyapsiz a? Qayerda mashinasi? Moshina Sharxon. Sharxonni mashinasi. Краска kaltaklari? Yo'q, toza. Toza, bemalol ko'rsatib, tekshirib olishaveradi. Akalar, eshitdinglar, краска si ham toza ekan, bemalol olib borib, ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Narxini qancha deyapmiz buni? 5800 kami. 5800 kami bor a. Savdosichi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'ldi. Qancha qilishdi? 51 qilish. 5100ga berilmayapti. Ustiga ursa, barakasi bo'lib ketadi. Aha, xudo xohlasa. Ustiga qo'shsanglar, akalar, barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank. Kelishamiz. Variantga chiqaveradimi, yo'qmi? Chiqaveradi, kelishamiz. Variantga qancha pullar bo'lsa, telefon qilasiz, aka? 3000. Eng kamida 3000 a. 3000 pullar bo'lsa, telefon qilsanglar, variantga ham chiqaverar ekan. Barteri Deon moshlariga. Telefon nomeringiz, aka? 93lik. 93lik. 411. 411. 42 11. 42 11. 11 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 2 mashinamiz, 2010-yil, 356 000 yurgan ekan, 1.6 Domus motori avtomobilimiz. Motor qismlari mana ko'ryapsizlar, akalar. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. Balonlarga kelsak, balonlarimiz o'rtacha holatda. Saloni linoleum yo'q, bor, коврик lari, чехол lari, akalar. Salon holatlari mana ko'ryapsizlar. Bagaj ochilmay qolibdi, oynalar тонировка bo'lgan. И mana avtomobilimizni bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Xullas, akalar, mashinani mana orqadan bir qator видюха si ko'rishinglar mumkin. Endi qo'ldan kelgancha biz ham, akalar, unaganlardan, xo'p deganlardan video olib ketyapmiz. Videoga maksimal layk bosamiz, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Aka, motor ходовой lari Zo'r, aka. yaxshi, motor расход yo'q? Yo'q. Ходовой da ishichi? Ходовой da ham shu. Ходовой da ham ishi yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Sharxon. Sharxonni mashinasi. Краска kaltaklari? Kaltak yo'q, pet ana kosmetikaga 20% краска si. Kaltak yo'q, kosmetika 20% краска si bor deyishyapti akalarimiz, eshitdinglar. Narxichi, aka, buni? 3,5 ming o'tib beradi. 3,5 ming kami bor a. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'ldi. Qancha qilishdi? Xullas, o'tkazib olaman dedi, 28ga so'radi. 30 olaman, 2800ga berilmayapti. Ustiga yursa, barakasi bo'ladimi? Ustiga yursanglar, barakasi bo'lar ekan. Variant barter bank? Yo'q, faqat oldi sotdi. Faqat oldi sotdi, faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 387. 387. 25 75. 25 75 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz стальной цвет dagi Nexia 2 mashinamiz, 2014-yil, 238 000 yurgan ekan, akalar. Mashinamiz xullas so'ns motor avtomobilimizni mana motor qismiga kelsak, motor holatlarini ko'ryapsizlar. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlar bor. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, to'rtta balonimiz xullas yaxshi holatda ekan, yangi holatda. И saloni linoleum, коврик, чехол, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan bir qator ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosamiz. Temir metallar 100talik, orqalari har qalay qo'ldan kelgancha bunday qilib shumka qilib qo'yilgan ekan, akalar, ko'rishinglar mumkin. И bagajimizni choklari, mashinani orqadan bir qator, akalar, видюха si. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motorda расход yo'q, ходовой da ishi? Hamma yo'q, зимний balonlar. Ходовой da ham ishi yo'q ekan, akalar, olib turib minasizlar. Balonlari ham yaxshi holatda. Qayerni mashinasi bu? Sharxon. Bu ham Sharxonni mashinasi, Sharxonni mashinasi. Краска kaltaklarichi? Kaltagi yo'q, краска si bitta крыло da bor, orqa крыло da пятно bor. Oldi chap крыло, orqa крыло da пятно si bor a? Qolgan joyi yaxshi, bemalol olib borib, ko'rsatib, tekshirib olishaveradi. Narxi, aka, buni? Buni 4800. 4800 kami bor a. Savdosichi bo'ldimi? Qilishyapti. 42, 43gacha qilishdi. Hattoki 43 qilishdi. Variant barter bank? Kelishaveramiz. Variantga ham chiqaveradimi? Yetmagan bank ham kelishaveradi. Bank ham. Ular bank qilib olishsa, ular variantga chiqmaydi. Variantga chiqmas ekan. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 387. 387. 25 75. 25 75 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, 95 цвет dagi Nexia 2, mashinamiz i 2009-yil, 310 ming yurgan, akalar, avtomobilimizda. Xullas, hozir ukamiz kapot tortib qo'yin desam, yopib qo'yadi. Motor qismiga kelsak, motor holatlari, подрамник, чёрт lari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. И mana motor holatini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta balonimiz, xullas, almashadigan holatda ekan. И saloni линолеум, коврик, чехол. Mana salon holatlari, orqa oynalar тонировка bo'lgan. Mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, xullas, temir metan. И bagajimiz, akalar, chok holatlari, запаска balon, xullas, hamma yog'i bor ekan. И mana bu yoq bagajimiz, bu yoqdan ham чёрт lar. Mashinani orqadan bir qator видуха si. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Расход yo'q? Yo'q, расход. Motorda расход yo'q, ходовой da ishi? Yaxshi. Ходовой ham yaxshi holatda, xudo xohlasa. Buni краска kaltaklarni qanaqa deyapmiz? 50% краска. 50%. Old orqalari? Oldin ustida alishgan. Oldi 3 litr alishgan, orqalari печать. Orqalari, akalar, печать ekan. Qayerda mashinasi ekan, aka? Asakani. Asakani mashinasi. Narxini qancha dedik shunda? 3,5 ming kam. 3,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, aka? Bozor so'radimi? 3000 qilishdi. 3000 ga berilmadi. Usti yursa, barakasi bo'lib ketadi. Variant barter bank? Yo'q, aka. Faqat narxga, faqat Biror akalar. oy bo'lsa eplaymiz. Biror oy molimiz sotib qo'yimiz sot deganga kutib ham turilaverar ekan, akalar. Xullas, eshitdinglar, 3000 qilishdi berdi. Faqat narxga sotilar ekan. Moshina o'zinglardan, a, dehqonchilik moshina, akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik. Aka, nima ham gen ham berilaveradimi? Berilaveradi. Ular генеральный домен qilib olsanglar ham bo'laverar ekan. Telefon nomeringiz 90lik? 257. 257. 57 08. 57 08. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, xullas, GCB цвет dagi Nexia 2, mashinamiz 2013-yil, 298 ming yurgan ekan. Xullas, mashinamiz so'ng lyuks konditsioner ekan, akalar. Mana motor holatlari, подрамник, чёрт lari, усилитель lar, gazlari bor. Balonlari, ikkinchi balonlarimiz almashadigan holatda. И avtomobilimizni saloni линолеум, коврик, чехол. Xullas, mana salon holatlarini o'zinglar ham ko'rdinglar. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib qo'yamiz. Temir metan. Hozir bu yoqlarini ham mana endi ochish nima bo'lib ketdi. И bagajimiz, akalar, chok holatlari. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib yuboramiz. И mana mashinani orqadan ko'rinishi. Aka, motor ходовой lar yaxshi? Motor ходовой lar yaxshi. Расход yo'qmi? Yo'q. Motorda расход yo'q, ходовой da ishi, akalar, yo'q ekan. Qayerni mashinasi bu? Asakani. Asakani mashinasi. Краска kaltaklari? Краска крыло eshigida bor, orqa крыло da bor. Крыло eshik и orqa крыло da. Пятно lari bor. Old orqalari печать. Old orqalari, akalar, печать ekan. Narxini qancha deyapsiz, aka, buni? 4,5 ming. 4,5 ming kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Savdosi o'tgan bozorda bo'lgan, 4ga bo'lgan. 4ga bo'ladi o'tgan bozorda. Motor расход yo'q, aka, xudo xohlasa yaxshi. Variant barter bank? Yo'q. Faqat narxga, faqat, akalar, narxga ekan. Telefon nomeringiz? 95. 95lik. 139. 139. 29 19. 29 19, a? Raqamlarga aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz oq rangdagi, xullas, Nexia 2, mashinamiz 2010-yil, 532 ming yurgan ekan, 1.6 Donis motorida. Mana motor holatlarini, akalar, o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Подрамник, чёрт lari, усилитель lar, xullas, akalar, gazlar bor. Balonlari kelsak, balonlarimiz almashadigan holatda ekan. И saloni линолеум, коврик, чехол. Mana salon holatlari, orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salondan, akalar, ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan. И bagajimiz, akalar. Oldi bir. Mana choklari, akalar, запаска, balon, xullas, nima yo'q, bor ekan. И bagajimiz, akalar, bu yoqdan choklar. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Ходовой o'rtacha, motori, lekin расход i yo'q. Motor расход yo'q, ходовой o'rta holatda ekan. Qayerda mashinasi bu? Bu O'rg'onalik, Izboskan rayon. Izboskonlik a? Краска kaltagichi? Motor taraflarda bor краска si. Chap tarafida bor. Chap tarafida. Old orqalari? Old orqasi butun. Old orqalari. Усилитель lar ham joyida. Akalar, печать ekan, усилитель lar yechilmagan. Buni narxini qancha deyapsiz, aka? 3800 deyapmiz. 3800, kami bor. Kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Nimasi? Savdosi. Savdosi bo'ldi. Qancha qilish? 200 qilish. 3200 ga berilmadi. Usti yurishsa, barakasi ham bo'lib ketadi. Variant barter bank. 1,5, 2 bo'lsa chiqara olamiz. Eng kamida 1,5 ming. Eng kamida 1,5 ming pullar bo'lsa, akalar, telefon qilsanglar, variant kam chiqib qoladi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 540. 540. 10 35. 10 35 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz.